Üstünlər yaraqsız xalatı yəkib qoyun. Bana. İçirib. Heç qaysı üstündə sovu yox. Dəcə mənə yarılıb. Əcrəb qoyun. Bu əcrəb yazıbdı mənə. Yarılıb. Tipələri geçir, tipəsi geçir yarılıb bitkən. Yəm, yarımı çirib düşüb qoyun. Qəndəyə xalatı tutdu yəkən. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, aziz obunachilar, sizlar bilan kamina Alisher. Aziz do'stlar, avvalambor uzr, video qilishga vaqt bo'lmasdan videolarim cho'zilib ketmoqda. Bu safargi videom sizlarga yana murojaat. Ya'ni bu murojaat sal boshqacharoq, yo bir kasalga yoki bo'lmasa qiynalgan oilaga yordam berish emas. Bu safargi video bizning tumanimizda, Mirzacho'l tumani, Gagarin shahridagi masjid juda ham achinarli ahvolda. Mana ekranlaringizda ko'rib turganingizdek, rasmlarda ko'rib turibsizlar, videoda ham hozir ko'rasizlar. Juda ham achinarli holatga kelib qolgan va shu odamlarni o'z kuchi bilan pul yig'ilmoqda. Shu masjidga o'z hissalaringizni qo'shishlaringizni so'rayman. Albatta, bu masjid bir Allohning bir uyi hisoblanadi. Hammamiz o'sha yerga borib namozlarimizni o'qiymiz. Inshaalloh kimki mana shu masjidga o'z hissasini qo'shgan bo'lsa, shu masjid qurganday hisoblanadi. Shuning uchun do'stlar, mana ekranlaringizda ko'rib turgan kartada o'zimning kartam. Xudo xohlasa, mana shu kartaga pulni o'tkazasizlar, men sizlarga kim qancha o'tkazdi hammasini ochot qilib ko'rsatib, o'zim o'sha kartadan masjidga pullarni o'tkazdirib hammasini nima qilaman. Qo'limizdan kelgancha aziz do'stlar yordam qilaylik shu masjidga. Inshaalloh hammamizni Alloh qo'llasin. Masjidga yordam qilganlarni Allohim o'zi doimo panohida asrasin. Ikki dunyoyi obod bo'lsin. Xullas do'stlar, videoni ko'ringizlar. Hozir masjiddagi ahvolini ustunlari juda ham chirib ketgan, juda ham avariyniy holatda turibdi. Ko'p gapirib o'tirmayman aziz do'stlar, mana videoni ko'ringizlar, ketdik. Так, mana Mirzacho'l tuman. Tojiddin o'g'li Abdulloh ota jome masjidi. Hozir ichkarilarini ko'rsatamiz. Mana old ko'rinishi. Old yaqinroq. Mana ustunlarning ahvoli. Yaqinroqdan ko'rsatamiz. Ichkarini ko'ramiz. Bismillah rahmon rahim. Так. Mana потолоклар. Так, mana yon boshidan. Chap yon. Так, ustunlarni ko'rsatamiz bu yerda ham. Mana ustun. Avariyniy holatiga kelib qolgan. Mana
avariyni holatda yorilib ketdim juda ham. Mana juda ham eski ta'mir talab bo'lib turibdi. Так, mana o'ng taraf masjidning ustunlarini ko'rsatamiz. Mana bular ham chirib ketgan, yorilib ketgan. Mana bular ham har bittasini ko'rsatyapman. Ustunlar yaroqsiz holatiga kelib qolgan. Mana chirib yorilib hech qaysi ustunda sovi yo'q, taj mana yorilib ajrab qolgan. Mana bu ajrab yozibdi mana yorilib. Mana tepalarigacha, tepasigacha yorilib ketgan ustunlar. Mana bu ham yarimi chirib tushib qolgan. Qanday holatda turibdi ekan? Juda ham opasniy holatida. Eshiklari. Так, потолоклары ko'rsatdi. Потолоклары. Atroflarini ham bir ko'rsatdik. Mana bu atroflari. Mana tuman masjidimizning ahvolini ko'rdilaringiz. Ustunlari juda ham yaroqsiz ahvolga kelib qolgan. Ta'mirlanishga ham kelib turibdi hammasi, almashtirilish kerak. Sizlardan yordam kutib qolamiz. Aziz do'stlar, shu ta'mirlanishga o'z hissalaringizni qo'shingizlar. Hozir rasmlarni ham tushirib ko'rsatamiz. Alohida.